Lobotomiya haqida eshitganmisiz? Bu miyaga ko'z orqali sim tiqib davolash usuli bo'lgan va buning uchun Nobel mukofoti ham olgan. Voqea qanaqa boshlangan? 1935-yilda Yegiz Moniz ismli portugal shifokori ruhiy kasalliklarni davolash yo'lini topdim deb o'ylaydi. Usul juda ham oddiy edi. Miyani ba'zi bir-biriga ulanib turgan, ya'ni tutash joylarini bir-biridan uzish. Avval spirt yuborishdi miyaga, so'ng esa maxsus pichoq tiqib ko'rildi. Natija qanaqa bo'ldi? Bemor tinchlandi. Uni g'alaba deb e'lon qilishdi. Ozgina vaqtdan keyin amerikalik shifokor Walter Freeman buni yangi etapga olib chiqdi. Uning usuli quyidagicha edi. Uzun simni ko'z orqali miyaga tiqing, unga chapga harakatlantiring. 10 daqiqada natijaga erishing. Tamom. Eng dahshatlisi bu operatsiyalar shifoxonada emas, garajlarda ham, mehmonxonalarda ham bo'lgan. 3,5 mingdan ortiq bemorda bu sinab ko'rilgan. Kimlarda sinab ko'rildi deb o'ylaysizlar? Javob oddiy. Ruhiy kasallarda, faol bolalarda, ya'ni giperaktiv bolalarda, ko'p gapiruvchi ayollarda va hatto prezident Jon Kennedyning singlida ham sinab ko'rilgan bu amaliyotlar. Eng qizig'i 1949-yilda Moniz Nobel mukofotini qo'lga kiritadi. Aynan shu lobotomiya operatsiyasi uchun. Bugungi kunga kelib eng sharmandali Nobelga sazovor bo'lgan kashfiyot deb hisoblanadi. Tibbiyot tarixiga faqat yutuqlar kirmaydi, dahshatli xatolar ham kiradi. Obuna bo'ling, birga rivojlanamiz.